Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz, Bag'ot aka uka avtosavdo kanalining obunachilari, aziz yurtdoshlar, bugun 19 oktyabr 2025 yil. Navbatdagi savdomiz 2025 yilda ishlab chiqarilgan 0 пробег, birinchi nomerlar olingan tayyor avtomat style Cobalt'imiz bo'ldi. Cobalt'imizni Xanqa Navoiydan kelgan Muratjon og'amizga 165 million 500 ming so'm naqd pula berdik. Ag'a, rozimisiz savdo? Roziman. Законный. Ajoyib. Sekla bo'lsa. Ishlaringiz omad. Yurishaversin. Только вперед, eldilar. Rahmat, ag'a, Ha, ketdi. Rahmat. Jani sog' bo'lsin. Sizlar uchun izdan bundan ham yaxshi mashinalarni berib o'tiradi. Do'stlar, kuzatamiz, sotgan mashinamiz 2025 yil ishlab chiqarilgan 0 пробег, birinchi nomerlar olingan Cobalt'imiz savdosi bo'ldi. Naqd pula 165 million 500 ming so'm pul bo'ldi mashinamiz, do'stlar. Xanqa Navoiyga gitdi. Kelaverasizlar, shunday zo'r цена larda mashinalarimiz ko'p, bemalol kelib, arzon kelib savdo qilib ketaverasizlar. Sizlardan shunday sotiladigan mashinalaringiz bo'lsa, bemalol kelsangiz bo'ladi. Kelsak narx olamiz, kelishmasak sotib berish variantlari bor. Kelaverasizlar, kutamiz.